Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz jismoniy madaniyat, jismoniy tarbiyaning asosiy tushunchalari va vositalari haqida ma'ruza qilib o'tamiz siz bilan. Jismoniy madaniyat sohasida uchraydigan dastlabki tushunchalar haqida sizga ma'lumot berib o'taman. Mustaqillik sharofati bilan juda qisqa fursat ichida dunyo jamiyatda o'z o'rnini va nufuziga ega bo'lgan yurtimiz, hukumatimiz tomonidan jismoniy tarbiya sohasiga olib boriladigan islohotlar xalqimizning, millatimizning hayotida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Jumladan jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanadigan aholi sonini oshib borishi, xalq va milliy sport o'yinlarining tiklanishi yoshlarni jismonan baquvvat, ayni paytda ma'naviy, axloqiy barkamol avlodni yetishtirish, har tomonlama yetuk, intellektual, komil insonlarni tarbiyalash jarayonining ajralmas qismiga aylanadi. O'z-o'zidan sportni ommalashtirish, yosh avlodni ma'naviy, axloqiy tarbiyalashda shubhasiz jismoniy, ruhiy salomatlikni muhofaza qilish, mustahkamlash va sog'lom turmush tarzi asoslarini shakllantirish nazarda tutiladi. Sport so'zi o'zi inglizcha sport so'zidan olingan bo'lib, o'zbekchasiga o'yin ma'nosini anglatadi. Umuman olganda sport so'zi arabchasiga riyozat deb ataladi. Lug'atda mashq qilish, chiniqish, badan tarbiya, sayr etish va matematika va jismonan harakat ma'nolarini anglatadi. Matematika aqlni chiniqtirgani sababli u ham shu so'zning lug'aviy ma'nosida biriga aylangan. Shuningdek, 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining 67 maqsadida ayni soha taraqqiyotiga e'tibor qaratishni belgilanishi ham ahamiyatli ishlardan biridir. Bu keltirilgan ma'lumotlar yurtimizda vatan ertasi, yosh avlod istiqboli, jamiyat taraqqiyotini yurtimizdagi jismoniy tarbiya va sportning rivojlanishi bilan uyg'un holatda ko'rilayotgandan darakdir. Ma'lumki, jismonan, ruhan yetuk bo'lgan jamiyat a'zolari sog'lig'i mustahkam, durkun yosh avlod ma'naviyatli va ma'rifatli farzandlarni yangi O'zbekiston bunyodkorlari deb mas'uliyatli bir ham e'tibordan soqit qoldirmay davlatimiz tarafdan sog'lom avlod uchun masalalari ustuvor darajada qo'yib kelinishi millatimiz, vatanimizning kafolatlangan ertasiga komil ishonchning yuksalishidan nishonadir. Jismoniy madaniyat tushunchalariga biz jismoniy madaniyat, jismoniy tarbiya, jismoniy madaniyat tizimi, jismoniy rivojlanish, jismoniy ta'lim, jismoniy tayyorgarlik, sport kabi atamalar haqida nazariy ma'lumotlarga ega qilamiz. Jismoniy madaniyat bu shaxs va jamiyat madaniyatining bir qismi bo'lib, jamiyat a'zolarining jismoniy kamolatga erishishlari uchun yaratilgan va foydalanadigan moddiy va ma'naviy boyliklar majmuidir. Jismoniy madaniyat deganda inson salomatligini saqlash va mustahkamlashga qaratilgan ijtimoiy faoliyat sohasi tushuniladi. Uning yordami bilan siz psixofizik qobiliyatlarni rivojlantirishingiz mumkin. Jismoniy tarbiya nafaqat o'ziga xos mashqlar, balki jamiyatda vujudga keladigan bilimlar va qadriyatlar to'plamidir. Jismoniy tarbiya ko'nikmalarini, jismoniy faollikni yaxshilaydi. Sog'lom turmush tarzini shakllantiradi. Ijtimoiy moslashishga yordam beradi. Ko'p qirralilikni tayyorlaydi va rivojlantiradi. Jismoniy tarbiya bu har tomonlama garmonik rivojlangan, jismonan sog'lom, jismoniy kamolatga erishgan, ijtimoiy faol shaxsni tarbiyalashga qaratilgan pedagogik jarayon bo'lib, o'zida harakatlarni, amallarni o'rgatish va jismoniy qobiliyatlarni rivojlantirishni boshqarish, tarbiyalashni mujassamlashtirgan. Jismoniy tarbiya vositalari bu jismoniy mashqlardir. Jismoniy mashqlarning vazifasi tananing qattiqlashishi, gigiyenik vositalar,
ga rioya qilish. Barkamol ta'limning vazifalari va vositalarining asosiy maqsad va kuchli sog'lom avlod tarbiyalashga erishish uchun mo'ljallangandir. Jismoniy tarbiya tizimi bu insonlarni jismoniy kamolatini ta'minlash va sog'lom hayot tarzini shakllantirish uchun o'zida ma'naviy, nazariy, uslubiy, dasturiy, me'yoriy va tashkiliy asoslarni mujassamlashtirgan. Jismoniy tarbiyaning tarixan shakllangan ijtimoiy amaliyotga turiga aytiladi. Jismoniy madaniyat tizimining tahlili masalalariga oid nazariy materiallardan rus olimlaridan Novikov, Matveyev, Harbugi, o'zbek olimlaridan Usmon Xajayev, Miliyev va bir qancha olimlar darsliklarga to'la yoritish berib chiqilgan. Jismoniy madaniyat jarayonining nazariy uslubiy amaliyoti umumiyligi jismoniy madaniyat tizimining negizini tashkil qiladi. Millatimizning bu sohadagi merosini o'rganish fanimizning asosiy vazifasidir. Sog'lomlik ikki xil bo'ladi. Birinchi jismoniy sog'lomlikdir. Ikkinchisi esa bu ruhiy sog'lomlikdir. Agar insonning jismi ham, ruhi ham sog'lom bo'lsa, to'laqonli inson hisoblanadi va u komil insonga aylanishi mumkin. Insonning jismi va ruhiyati bir-biri bilan shunchalik bog'liqki, jismdagi kamchilik, ruhiyatdagi kamchilik esa jismga ta'sir o'tkazib turadi. Shuning uchun o'tmishda bobolarimiz tani joning sog' bo'lsin deb tilak bildirishadi. Bu bejizga emas. Jismoniy tayyorgarlik aniq bir kasbiy yoki bir sport faoliyati uchun zarur bo'lgan xarakter ko'nikmalari, shakllantirish va jismoniy qobiliyatlarni sifatlarini, ya'ni rivojlantirishdir. Jarayonning jismoniy tayyorgarlik va jismoniy natijasiga erishilgan ishchanlik qobiliyati, jismoniy sifatlarning rivojlanganligi, daraja va hayotiy zarur amaliy malaka va ko'nikmalarning shakllangan darajasida namoyon bo'ladi. Umumiy jismoniy tayyorgarlik turli faoliyat turlarida muvaffaqiyatga erishish dastlabki sharti bo'lib, jismoniy rivojlanish darajasi keng qamrovli harakat tayyorgarligini oshirishga yo'naltirilgan. Tayyorgarlikning maxsus jismoniy tayyorgarlik ixtisoslashgan jarayon bo'lib, insonning harakat qobiliyatlariga maxsus talablar qo'yiladigan aniq bir faoliyat turidadir. Kasb sport turi muvaffaqiyatga erishishga ko'maklashuvchidir. Tayyorgarlik turi bu jismoniy ta'limda jismoniy kamolat, jismoniy mashqlarni bajarishga oid maxsus nazariy bilimlar va ularni lozim bo'lganda turmushda qo'llash mahorati va ko'nikmalarini o'z ichiga qamrab oladi. Jismoniy rivojlanish inson organizmidagi individual hayoti davomida marfa funksional holatning tabiiy holda o'zgarishi jarayonidir. Jismoniy kamolat tarixan belgilangan va hayotiy talablarga optimal tarzda muvofiq bo'lgan insonning ideal jismoniy rivojlanganlik va tayyorgarligidir. Sport shaxs va jamiyat madaniyatining maxsus faoliyati hisoblanib, raqobat va bellashuv sharoitida insonni harakat imkoniyatlarini ochishga yo'naltirilgan jarayondir. Sport qisqacha ma'noda shaxsiy musobaqa faoliyati deyilsa, keng ma'noda shaxsiy musobaqa faoliyati shu faoliyat asosida kelib chiqadigan maxsus tayyorgarlik hamda uning norma va yutuqlari tushuniladi. Jismoniy madaniyat vositalari deb jismoniy kamolatga erishish maqsadida foydalanadigan faoliyat jismlari, shakllari va turlarini jamlanmasiga aytiladi. Vositalarga jismoniy mashqlar asosiy vositasidir. Jismoniy mashqlar kishining jismoniy taraqqiyot darajasini oshirish uchun maxsus tanlangan harakatlardir. Muntazam va izchil bajariladigan jismoniy mashqlar tarbiyaning asosini tashkil etadi. Jismoniy tarbiya amaliyotda tarkib topgan jismoniy mashqlar odamni mehnat, turmush, harbiy faoliyatga tayyorlaydi va harakat amallari asosida yugurish, sakrash, irg'itish, tosh ko'tarish,
suda suzish va boshqalar, gimnastika, yengil atletika, og'ir atletika va harakatli sport o'yinlari, turizm, bularni hammasi va hokazo keltirib chiqaradi. Ilmiy asosda tanlangan jismoniy mashqlar barcha harakat organlarini faoliyatini yaxshilaydi. Mehnat qobiliyatini oshiradi. Jismoniy mashqlar turlari to'g'ri va aniq tasnif qilinishini taqozo etadi. Jismoniy mashqlar shakli ularning ichki va tashqi strukturasi muvofiqligida ko'rinadi. Mashqning ichki strukturasida shu faoliyatni bajarishda ishtirok etadigan siklet muskullari, ularning qisqarishi, cho'zilishi, buralishi va hokazo, biokimik, biomexanik bog'lanishlari energiya sarflashga, yurak qon tomir, nafas olish, nerv boshqaruvchi va boshqa organlardagi jarayonlar ularning o'zaro bog'liqligini o'z ichiga oladi. Biologik, mexanik, psixologik va boshqa jarayonlar mashq bajarishda birini biri aloqasini o'zaro almashtiradi. Mashqlarda boshqacha bo'lsa, shtanga ko'tarishda boshqacha. Ya'ni ichki strukturasi turlicha bo'ladi. Mashqning tashqi shakli, tashqi strukturasi esa o'sha mashqning tashqi ko'rinishi, harakatni bajarish paytiga ketgan vaqt yoki kuch sarflash miqdori va harakat intensivligini ko'rinishi bilan xarakterlanadi. Endi tabiatning sog'lomlashtiruvchi omillariga kelsak, bu quyosh nuri, suv, havo, quyosh radiatsiyasi. Havo va suv xususiyatlari insonning salomatligiga qanchalik kerakligini biz hammamiz bilamiz. Insonning salomatligini mustahkamlash, chiniqtirish va ish qobiliyatini oshirish vositalari uchun juda bir xizmat qilib beradi. Jismoniy tarbiya mashg'ulotlarida qo'shimcha sharoit sifatida mashg'ulotlarni ko'proq ochiq havoda o'tkazilish, bu ochiq havodan foydalanish muhitning o'sha tabiiy omillariga e'tibor bergan holda mashqlarni ta'sirini to'ldiradi va faollashtiradi. Sog'lomlashtiruvchi suzish bo'yicha mashg'ulotlar ham shu ochiq havoda, ochiq havzalar, bassenlarda tashkil etiladi. Bunda tabiiy omillarga chiniqtirish va sog'lomlashtirishga nisbatan mustaqil vositalar sifatida dozalashtiriladi. Sog'lomlashtiruvchi suzish belgilangan bahorgi, kuzgi oylarda o'tkaziladi. Shaxsiy va jamoat gigiyenasiga keladigan bo'lsak, bu gigiyena o'zi grekcha so'zidan olingan bo'lib, gigienos so'zidan olingan bo'lib, bu sog'lom ma'nosini bildiradi. Gigiyena tashqi muhit sharoitining odam sog'lig'iga ta'sirini o'rgatadi. Gigiyena fani maktab gigiyenasi, mehnat gigiyenasi, ovqatlanish gigiyenasi, epidemiologiya va boshqa fanlarni o'z ichiga oladi. Gigiyena maktab gigiyenasi bolalar va o'smirlar organizmini bilan tashqi muhit o'rtasidagi qonuniyatlarni o'rganib, bolaning to'g'ri o'sishi va rivojlanishi uchun zarur gigiyena vositalari, asoslarini ishlab chiqadi. Bolalar va o'smirlar gigiyenasi o'qituvchining ilmiy asoslangan gigiyenik tavsiyalar, ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etish, kun tartibi va rejimlarda o'quvchilar dam olish vaqtlarini belgilash, ovqatlanish, o'quv jihozlari bilan ta'minlash, bolalar tashkilotlarida, maktablarda loyihalashtirish, tashkil etish sohalariga oiddir. Masalan, jismoniy tarbiya mashg'ulotlarida bolalarning individual o'zining sport anjomlarining bo'lishi, o'sha sport formasini toza, ozoda bo'lishi yoki mana shu sport oyoq kiyimini, krossovkani o'sha bo'yida boshqalar bilan almashmaganligi, o'ziga bo'yida gigiyenik holatlarini e'tibor bergan holda bu narsa o'qituvchining vazifasidir. Yoki sport zallariga kirganimizda biz o'sha sport zalini qanchalik havosini tozaligini, bo'yidagi chang yog'ligini bularga albatta e'tibor berib, shunga qarab yo'nalish olib boriladi. Sog'lom inson jamiyatimizning bebaho boyligidir. Chunki inson sog'lom bo'lsagina iste'dodli, aqlli va g'ayrati bilan
o'z vataniga xizmat qiladi. Tanani pok saqlash, sport bilan shug'ullanib, uni chiniqtirib, o'z vaqtida ishlash, vaqtida dam olish, muntazam ravishda tibbiy ko'rikdan o'tib turish, san'at va madaniyat vositalari orqali tafakkurni boyitish, yomon illatlardan tiyilish, yaxshi ishlarga bosh qo'shish, bularning barchasi insonning o'zini o'zi tarbiyalashiga kiradi. Hurmatli talabalar, mana bugungi mavzumizda biz sport gigiyenasi, shaxsiy jamoat gigiyenasi haqida aytib o'tdik. Shuning bilan bugungi mavzumiz yakuniga yetdi. Savollar bo'lsa marhamat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.